Davlat organları xalqimizga xizmat qilishi kerak. Bu barcha islohotlar negizidagi bosh g'oyadir. Prezidentimizning Farg'ona viloyatidagi xalq qabulxonalari va sektorlar hamkorligida iqtisodiy ijtimoiy ahvoli nisbatan og'ir 67 ta hududdagi qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari jadallashtirilayotgani ham ayni shu ezgu maqsadga xizmat qilmoqda. Mazkur hududlarning 38 tasidagi tizimli masalalar obod qishloq, obod mahalla dasturlari asosida hal qilinmoqda. O'zbekiston tumani Kichik Oqmachit mahalla o'ramiga o'tamiz. Davlat xususiy sheriklik tamoyillari asosida qurilgan. Mana bu majmua bugun fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi ixtiyoriga berilgan. Mahalla idorasining har bir mas'uliga sharoit bor. Majmuaning 2-chi qavatiga ko'tarilsangiz, mahalladagi ishsiz o'nlab ayol-qizlar shu yerda hunar o'rganmoqda, o'z ishini topmoqda. Bu Kichik Oqmachit qishlog'ining Mevazor ko'chasi. Obod qishloq dasturi doirasida bu ko'cha ham ta'mirlandi, asfaltlandi. Tumanning dashliklar bag'ridagi eng og'ir hududlardan biri Xotamtoy va Qoziquzot qishloqlarida bu yil bir qancha ijtimoiy soha obyektlari yangidan qurildi, kapital ta'mirlandi. Umumta'lim maktabi va qishloq oilaviy poliklinikasi bunga yaxshi misol bo'la oladi. Obod qishloq dasturi Quvasoyning ko'p millatli mahallasi Bo'stonni ham chin ma'noda bo'stonga aylantirmoqda. Bu yil qishloqda 10 kilometr suv tarmog'i tortilib, asosan o'zbek, qirg'iz va tojik millati vakillari ahil-inoq oila bo'lib yashayotgan 553 ta xonadonga obodlik kirib bordi. Yo'llar yaxshilandi, atrof obod qilindi. Adirliklar orasidagi chekka qishloqlardan biri Ko'lkaramda esa prezident xalq qabulxonasi shtab tashkil qilib, har bir masalaning aniqlanishidan to hal qilinishigacha nazorat qilib bormoqda. Buning natijasida Ko'lkaramdagi 1,5 kilometr ichki yo'llar asfaltlandi. Eskirgan simyog'ochlar 184 ta beton tayanchlarga almashtirildi. 2,7 kilometr elektr tarmog'i tortildi. Men mashi Quvasoyda tug'ilganimga, O'zbekistonda tug'ilganimga, davlatim tinch bo'lganiga ming marta shukr qilaman. Mana maktabimiz yangilandi. Mana 4,5 kilometr suvni quvurini tortdik, xonadonlarga shilangni chiqarib qo'ydik. Ko'hna Marg'ilonning Qashqar mahallasi shaharning eng chekka hududlaridan biri, Toshloq tumaniga tutash. Obod mahalla dasturi bilan Qashqarning gaz, elektr tarmoqlari ta'mirlanib, bu boradagi asossiz uzilishlar bartaraf qilinmoqda. Do'stlik, Cho'lpon, Kamolot, Ilg'or, Orasta ko'chalari bo'ylab 10 kilometrdan ziyod ichimlik suvi tarmog'i tortilib bo'lindi. Ayni kunlarda Yangi Chek ko'chasidagi eskirgan quvurlar yangilanyapti. Elektr ta'minotida ham shunday. Har bir ko'chadagi elektr tarmoqlari bilan bog'liq masalalar hal qilinyapti. Mahallaga yangi optik tolali internet tarmog'i ham tortilmoqda. Qashqarga optik tola tarmog'ini tortish bilan Marg'ilon shahri deyarli 100% sifatli internet bilan qamrab olinadi. Umumlashtirib aytganda, Farg'ona viloyatidagi og'ir hududlarda 180 kilometr yo'l shag'allashtirildi. 181 kilometr ichimlik suvi tarmoqlari tortildi. 36 ta suv inshooti, ya'ni skvajna, rezervuar va nasos stansiyalari rekonstruksiya qilindi. 6888 ta temir-beton tayanch ustunlar qo'yildi. 84.4 kilometr havo liniyalari tortildi va 81 ta transformator o'rnatildi. 38.8 kilometr gaz tarmoqlari tortilib, 80 ta gaz taqsimlash punkti ta'mirlandi. 82 ta qabriston va 355 ta ko'cha obodonlashtirildi. Jami 580 kilometr masofadagi ariq, kanal va zovurlar tozalandi.